To'yga to'yona bilan. Xalqimizga xos bu qadriyat ayni bayram kunlarida yanada yorqin namoyon bo'lmoqda. Shahar va qishloqlarda yangi inshootlar, uy-joylar, ishlab chiqarish quvvatlari foydalanishga topshirilyapti. Farg'ona, Marg'ilon shaharlari, Farg'ona va Toshloq tumanlarida ham 1148 ta oila qutlug' ayyomni yangi xonadonlarda qarshi olishdi. İstiklal ayyomi farg'onalik minglab oilalarga qo'shaloq bayram bo'ldi. Viloyat markazida 3 ta 16 qavatli 192 xonadonga mo'ljallangan ko'p qavatli turar joy binolarining foydalanishga topshirilishi shuncha oilaga quvonch bag'ishladi. Tantanali tadbirda bir guruh davlat xavfsizligi xizmati, mudofa va milliy gvardiya xodimlariga imtiyozli tarzda boshlang'ich badali davlat tomonidan to'lab berilgan 20 yil muddatli ipoteka kreditlari asosidagi uy joylarining kalitlari topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Yana bir bunyodkorlik manzili Marg'ilon shahridagi Navroz mahallasidir. Bu yerda ham yangi qurib bitkazilgan 2 ta 9 qavatli 80 xonadonga mo'ljallangan turar joy binolarini o'z egalariga tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu ko'p qavatli uylar Marg'ilon shahrining Farg'ona shahri va Farg'ona tumani bilan tutash qismida Farg'ona Qo'qon avtomobil yo'li yoqasida qurib bitkazildi. Uylardagi xonadonlar keng va shinam shaklda loyihalashtirilgan. Hududga 1.2 km uzunlikda elektr tarmog'i va 1 km tabiiy gaz tarmoqlari tortildi hamda ichimlik suvi inshooti barpo etildi. E'tiborli jihati bu kun 7 nafar turli daftarlarda turuvchi va nogiron farzandni voyaga yetkazayotgan ayollar to'lovlarsiz uy-joyga ega bo'lishdi. Navbatdagi qutlug manzil Farg'ona tumanining Mindonobod mahalla fuqarolar yig'ini. Bu yerda 606 ta oila a'zolariga bir olam quvonch ulashildi. Tuman aholisiga munosib bayram tuhfasi bo'lgan 13 ta 5 qavatli hamda 9 ta 4 qavatli turar joy binolari majmuasi tantanali tadbir bilan foydalanishga topshirildi. Uylarning ochilish tadbirida so'z olganlar mamlakatimizda qurilish bunyodkorlik sohasida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar aholi turmush darajasini yaxshilanishiga, odamlarning baxtli va farovon hayot kechirishlariga qaratilayotgan e'tibor namunasi ekanligini ta'kidlashdi. Toshloq tumani Axshak mahallasi ahli uchun istiqlol ayyomi qo'shaloq bayram bo'ldi. Bu yerda qisqa muddatda jami 270 ta xonadondan iborat 12 ta ko'p qavatli uylar, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari, maktabgacha ta'lim tashkiloti, bolalar va sport maydonchalari, mahallaning ma'muriy yangi binosi barpo etildi. Massivdagi 90 xonadondan iborat 3 ta 5 qavatli uy Qishloq qurilish Invest Engineering kompaniyasi tomonidan qurilgan bo'lsa, yana 9 tasi tadbirkorlar mablag'lari hisobidan qad rostladi. Tantanali tadbirda bir guruh toshloqliklarga yangi uy joylarining kalitlari topshirildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 3 ta oila to'lovlarsiz uy joyli bo'ldi. 5 nafar yolg'iz ayollarga uy olish xarajatlarining 50% miqdordagi mablag'lar to'lab berildi. Shu kuni mahalla binosi, 150 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti, savdo majmuasi, sartaroshxona, dorixona va non markazi turar joy massivida yashovchi insonlar uchun xizmat ko'rsatishni boshladi.